Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimizning mavzusi transport inshootlari konstruksiyalarining ishonchliligini Strelitzky usuli bilan hisoblash. Quyidagi slaydda ma'ruza rejasi va ma'ruzada qo'llanilgan tayanch so'zlar va iboralar keltirilgan. Birinchi, inshootlarning ishonchligini hisoblash bo'yicha umumiy ma'lumotlar. Transport inshootlari konstruksiyalarini loyihalashda konstruksiya hisobiy modelining uning haqiqiy ishiga moslashganligini o'rnatish hamda tasodifiy omillarning o'zgaruvchanligini to'g'ri hisobga olish muhim ahamiyat kasb etadi. Mustahkamlik va turg'unlik bo'yicha ishonchlikni hisoblash ko'taruvchanlik xususiyati va tashqi ta'sirlarning taqsimlanishini birgalikdagi tahlildan boshlanadi. Konstruksiya rad qilishining mavjud bo'lmasligi S yukning F ko'taruvchanlik xususiyatidan oshib ketmasligi bilan xatlanadi. Ya'ni F-S katta bo'lishi kerak 0 dan yoki F-S katta bo'lishi kerak 1 dan. Uni birinchi ifoda. Mustahkamlik va yuklar tasodifiy tabiati, ya'ni sodir bo'lishini e'tiborga olganda, uni bir shart absolyut aniq bajarish mumkin emas. U inshootning xizmat qilish muddati davomida yetarlicha bir-birlikka yaqin aniqlikda ba'zi bir ehtimollik bilan amal qiladi. Ishonchlilik nazariyasining rivojlanishi bilan transport inshootlar konstruksiyalarini ishonchlikka hisoblashni tavsiya qilingan har xil usullar ko'rib chiqamiz. Strelitzkyning ko'taruvchanlik xususiyatini taqsimlanish tadqiqoti. Strelitzky tomonidan birinchi bo'lib yuk va ko'taruvchanlik xususiyatini birgalikda taqsimlash tadqiqot qilindi. Ularning taqsimlanish egriligi S barobar S0 va F barobar F0 larga mos keladigan bitta A nuqta kesishadi. Bu egriklarni A nuqta kesib, bunda S0 va teng F0 va kichik yuzalar uchun belgi kiritib, omega 1, omega 2 lar sinus ehtimoli S0, F0 qiymati har qanday tanlovda P katta omega 1 ko'p omega 2 tezlikni qonuqlantirishini tasdiqlash mumkin. Haqiqatdan ham omega 1 ko'paytir omega 2 bir vaqtda S katta S0 va F katta F0 bajarilishi ehtimoli hisoblanadi. Ikki tomonlama baholashda P plus bo'lganda 1 minus omega 1 ko'paytirilgan 1 minus omega 2 bu baholashni birlashtirib quyidagini olamiz. P minusli kichkina bo'ladi omega 1 plus omega 2 minus omega 1 ko'paytirilgan omega 2. Bunda P minusli rad qilish ehtimolligi bunda P minus K deb belgilash mumkin. Quyidagi rasmda yuk va ko'tarilish xususiyatining taqsimlanish egriligi keltirilgan. Strelitzkyning sinmaslik kafolati tushunchasi. Konstruksiyani rad qilmasdan ishlashini baholash uchun Strelitzky sinmaslik kafolati tushunchasini kiritdi va uni quyidagi ko'rinishdagi aniqlash usulini berdi. Bunda G sinmaslik kafolati omega 1 yukning yuqori qiymat ega bo'lishi ehtimolligi, ya'ni S katta S0 omega 2 konstruksiya ko'taruvchanlik xususiyatining past qiymatga ega bo'lish ehtimolligi, ya'ni F kichkina F0. Omega 1, omega 2 bu ikki hosil bir vaqtda sodir bo'lish ehtimolligi. Bunday tushunishda rad qilish ikki hosilni bir vaqtda sodir bo'lishida amalga oshadi. Ko'taruvchanlik xususiyatining hisobiyasidan kamayishi va yukning hisobiy miqdordan oshib ketishi holatida. Agar
yük və qotarış xüsusiyyətinin təqsimlənmiş qanunu məlum olsa, omega 1 və omega 2 ixtimalını hesablaş kimiyəməz. Bunu 3 şart boyunca G sınırmasıdır kəfalıqda anıqlaşdan rəd qılış K ixtimalliyi 12 şart boyunca anıqlanadır. Sınırmasıdır kəfalıqda konstruksiyanı yük S-gə və qotarışılıq xüsusiyyətlə F təqsimlənmiş normal və log normal qonunlarda yük S və R müstəhkəmini miyari qiymətləri hamda bu omillar o'zgaruvchanligining me'yoriy tavsiflaridan foydalanganda rad qilmasdan ishlash ehtimolini yetarlicha aniqlik bilan baholaydi. Strelitzky usuli bo'yicha zaxira koeffitsientini hisoblash. Strelitzky tomonidan zaxira koeffitsientini ko'rib chiqishga asoslangan yo'nalish rivojlantirildi. Strelitzky asosan ruxsat etilgan kuchlarning uslubiyatidan kelib chiqqan zaxira koeffitsientini quyidagi ko'rinishda tavsiya etadi. Bunda K1 yuklarning o'zgaruvchanligini hisobga oladigan koeffitsient, K2 real konstruksiyalarning hisobiy sxemasidan farqni e'tiborga oladigan koeffitsient, K3 materiallar mustahkamligining o'zgaruvchanligini hisobga olada koeffitsient va shu o'rindagi koeffitsientlar. K1, K2, K3, KNlarni statik bog'liq bo'lmagan koeffitsientlar deb hisoblash mumkin. Struktura K zaxira ko'paytmalar ko'rinishida zaxira koeffitsientining kanonik strukturasi deb nomlangan. Bugungi ma'ruzamiz nihoyasiga yetdi. O'z bilmingizni quyidagi nazorat savollari bilan tekshirib ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.